assalomu alaykum efirda taraqqiyot formulasi bugun biz olib chiqayotgan mavzu aslida bir necha oydan beri sizning e'tiboringizga havola qilib borilyapti Ya'ni kim o'zbekistonda aynan pichiqchilik davri bugun bozorlarimizga qarang to'kinlik va ma'murlik ko'zingiz quvnaydi aslida dunyoda bo'layotgan turli xil voqeliklar natijasida agar teran razm solsangiz saxovat pesha dehqonimiz bugungi kunda yerga bergan mehri hammamizning dasturxonimizga to'kinlik ramzi bo'lgan noog'zi ne'matlarni tuhva qilyapti va bunda katta mehnat ham jam desam to'g'ri mana aynan avgust sentyabr oktyabr oylarida ko'pgina hamyurtlarimiz rohat ila bog'dorchilik mahsulotlarini tanovvul qiladilar bu yilni qarangki nafaqat ichki bozor balki eksportda ham uning ulushi tobora salmoqli ekanligini kuzatib boryapmiz xo'sh shunday ekan bugungi kunda biz olib borayotgan islohotlarimiz natijasida aynan mana shu yo'nalishdagi ishlarni jadallashtira olamizmi bu boradagi fikrlar aynan o'zbekiston respublikasi alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda vinochilikni rivojlantirish agentligi mutasaddilari bilan aynan ushbu savolga bugun javob topamiz bugungi kunda oldimizga qo'yilgan vazifatlar nimadan iborat bugun aynan soha tarmoqni rivoj topish uchun qanday qadamlarni qo'yish kerak va buning samarasi nimalarda ayon bo'ladi rahmat ikki ming yigirmanchi yil ushbu agentlik tashkil topgan va yigirmanchi yilning mana noyabr yaqinda mana 2 yilligini nishonlaymiz 30 noyabrda 753 sonli qaror bilan agentlikning nizomi tasdiqlangan bu nizom bilan agentlikni oldiga qo'yilgan asosiy vazifa funksiya va huquq majburiyatlari belgilab berilgan mana agentligimizning nomidan ham ko'rishimiz mumkin alkogol va tamaki bozorini tartibga solish va vinochilikni rivojlantirish aynan tartibga solish. tartibga solish Mana tartibga solishga man alohida bir to'xtaladigan bo'lsam alkogol end yani vinochilikdan chiqadigan mahsulotlar ya'ni alkogol mahsulotlarini qanday turi bo'lmasin bu tartibga solishga ehtiyoj tug'iladi tartibga solish bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirildi bu avvalambor ushbu mahsulot turlari litsenziyalanadi litsenziyalash bu tartibga solishning asosiy tamoyillaridan biri hisoblanadi agentlik tashkil topgandan keyin adliya vazirligi bilan boshqa mutasaddi vazirliklar idoralari bilan biz birgalikda ishladik litsenziyalash sohasida yangi qonunni ishlab işte, chiqarishga okay. <laughs> muvaoffaq <laughs> bo'lidi yangi qabul qilingan qonun qonun osti hujjatlari orqali mana joriy yilning birinchi martidan boshlab litsenziyalash umuman elektron tizimga o'tkazildi inson omili inson omili umuman bu yerda qatnashmaydi avval mana tadbirkorlar alkogol bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar biladi oylab hattoki yillab litsenziya ololmaydigan bo'lsa hozir alkogol mahsulotlari hattoki spirt ishlab chiqaruvchi strategik mahsulot spirt ishlab chiqaruvchi tashkilot yigirma kunda maksimum yigirma kunda ulgurji savdo bilan shug'ullanadigan tashkilot besh kunda ish kuni ham emas besh kun umuman bunday muddatlarni o'zi bo'lmagan bu fantastik xabar fantastik mana agarda shanba <laughs> yakshanba dam olish kuni lekin u ham mana shu besh kun ichiga kiradi tadbirkor bizda agenstvada shug'ullanadigan mutaxassislar bilan kontaktga kirmaydi uni kimligini biz bilmaymiz bizni kimligimizni u bilmaydi elektron tizim orqali kiritiladi elektron tizim orqali litsenziya hattoki blankasi ham elektron tizim orqali chiqadi bo'lar ekanku degan savol o'rtaga kelib tushadi mana bu juda katta bir yutuq mana bu litsenziyalash sohasida bugungi kunda mana alkogol mahsulotlari ishlab chiqargan yetmishdan ortiq korxonaga biz shunday litsenziyalar rasmiylashtirganmiz undan tashqari bir yuz qirqqa yaqin ulgurji savdo bilan shug'ullanadigan korxonalar ushbu tizim orqali litsenziyalanib bugungi kunda o'sha tizim orqali litsenziya nazorati olib borilmoqda bozorga sifatli mahsulot chiqarish va undan tashqari dainki bozor ichki to'g'risida gapiryapman tashqi bozorga, bozorga ham ushbu mahsulotlarni barcha talablarga javob bergan holda tayyorlash masalasi ham turibdi albatta savolingiz o'rinli bu nazorat funksiyasini agar olaydigan bo'lsak litsenziyalangandan keyin har bir litsenziyat ya'ni litsenziya oluvchi tashkilot o'zini litsenziya olishda shu elektron shaklda litsenziya va talab va shartlarini qabul qiladi Yani, de, sanitary, nin, hmm. Hmm. ya'ni bu yerda yigirmaga yaqin litsenziya talab va shartlari bor siz aytganday o'zbekistondagi mavjud normativ hujjatlarga sanitariya epidemiologiyaning sampin talablariga javob beradigan sifatli inson uchun ya'ni bu inson ya'ni iste'mol qilinadigan tovar bo'lganligi uchun avvalambor inson sog'lig'iga zarar bermaydigan darajadagi normativ hujjatlarga rioya qilinishi bo'yicha barcha talablarni bo'yniga oladi shu elektron shaklda bundan keyin agar biz litsenziya olgandan keyin ya'ni o'zimizni nazorat funksiyamizdan foydalanib ommaviy axborot vositalarida yoki boshqa davlat organlaridan kelayotgan murojaatlar arizalar orqali ularni joyiga chiqqan holda ham nazoratni amalga oshirishimiz mumkin endi savol kelib tug'iladi olim aka bugungi kunda biz litsenziyalashni va mana shu bozordagi ishtirokchilarni tartibga solishni aynan elektron tizimini yaratdik shunday ho'p bular <laughs> doimiy <laughs> ravishda mana shu tartibga rioya qilib ishlaydi deganimi ya'ni kim litsenziyaga ega bo'ldi ishlab chiqarishga izin oldi lekin u chiqarayotgan mahsulotlarni davriy nuqtai nazardan yondashadigan bo'lsak sifati kafolati qay amalga oshiriladi albatta bu savol o'rinli bu sifati bo'yicha litsenziya olgandan keyin har bir tashkilot litsenziyalar reyestriga kiritiladi litsenziyalar reyestriga kiritilgan korxonalar albatta davlat organlari nazoratida bo'ladi ya'ni ularni ishlab chiqaradigan mahsulotini inson sog'ligiga zarar bermasligi bo'yicha doimiy monitoring ishlari amalga oshib boriladi bugungi kunda vino materiallarini sotishga vinoni ham sotishga ruxsat berildi menimcha do'konlarda to'g'rimi to'g'ri to'g'ri o'zbekistonda vinochilik bilan asrlar oldin ya'ni ikki yuz uch yuz to'rt yuz besh yuz yillar oldin ajdod avlodlarimiz vinochilik bilan shug'ullanib kelgan besh ming yillik tarixga ega o'zbekistonda vinochilikni rivojlantirish agar vinochilikni rivojlantirishga oladigan bo'lsak vinochilikning asosi nima vinochilikni asosi bu uzum yillar davomida avval yetishtirib kelingan uzumzorlarimiz tokzorlarimiz barchasi keyingi yillarda ya'ni sobiq ittifoq davrida uzumzorlarni o'rniga boshqa muqobil ekinlar ekilib shunday uzumzorlar poymol bo'lgan agentligimiz tashkil topgandan keyin uzumchilikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi alohida e'tibor qaratildi hozir mutasaddi bizni mas'ullarimiz bu to'g'risida batafsil gapirib hmm. beradi albatta nimani aytishim mumkin uzumchilikni rivojlantirishda avvalambor siz aytganday mana innovatsion texnologiyalardan foydalanish uzumzorlarni yangilavlarni yaratish hmm. yoki ya ularga uzumzorlarni qo'llab quvvatlash bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirildi bu yerda kelgan hamkasblar bo'yicha to'liq ma'lumotz sanjar aka aynan yo'nalish bo'yicha taraqqiy ettirishga katta e'tibor qaratlayotganiga guvoh bo'lyapmiz to'g'rimi bugun <imitation> mana aynan uzumchilikni rivojlantirish orqali undan olinadigan nafaqat foyda balki mahsulotlarni turi ko'paytirish borasida ham menimcha katta ishlar olib borilyapti xuddi shunday bo'lmoqda hozir rahmat yetmish ikkita korxonadan qirq ikkita korxonamizda hozirgi kunda faqat vinochilik ishlab chiqarish bilan shug'ullanuvchi korxonalarimiz ham mavjud orasida ular faqat tabiiy vinolar va maxsus vinolar ishlab e chiqaradi va eksport ichki bozori bilan ta'minlash quvvatlariga e ega korxonalarga qo'yiladigan talabchi sanoat korxonalariga bu boradagi tabiiy vino ishlab chiqarish mumkin sanoat korxonalarida albatta boshqa taraflama tartibga olindi ya'ni unga beriladigan e sertifikatlar e muvofiqlik sertifikatlari tomonlama tartibga solindi va e hozirgi kunda bizada normativ huquqiy hujjatimiz bor e vazirlar mahkamasini qarori bilan belgilangan alkogol mahsulotlarini xavfsizligi to'g'risidagi umumiy texnik reglament shu reglamentdan chiqmagan holda ishlab chiqarishga har doim standart organlari sanpin organlari doimoy holatda nazorat qilib boriladi aynan men bugungi kunda uzumchilikni rivoj topish nuqtai nazaridan klasterlar bilan qilinadigan aloqalar va eng asosiysi sohaga yangiliklarni olib kirish qanday bo'ladi deya murojaat qilmoqchi edim chunki biz sanoat korxonalariga yetkazib berish uchun avvalo daladagi muhitni yaxshilab olishimiz zarur u yerda mahsulot to'g'ri yetishtirilsa demak korxona ham yaxshi ishlaydi litsenziyaga e ham ega bo'ladi eksportga ham albatta yo'naladi shunday emasmi oxirgi uch yil davomida juda katta maydonlarda uzumzorlar barpo etilishiga ham erishyapmiz joriy yilni o'zida bir yuz sakson ikki ming gektarga <Ganz É. garet> <garet>, <Ay> yetdi <tombole> uzumzorlarimiz maydoni umumiy maydoni shundan bir yuz yigirma to'qqiz ming gektari fermer va klasterlarga taalluqli yerlar hisoblanadi buni asosiy qismi qirq olti ming gektar xo'raki uzumlar bo'ladigan bo'lsa kishmish kishmishbob uzumlarimiz ellik to'qqiz ming gektarga yetdi yigirma uch ming gektarimiz bu sanoatbop tokzollar tashkil qiladi sanoatbop tokzollarimizni asosiy o'n besh ming gektari fermerlarimiz klasterlarimizda bo'lsa qolgan besh ming gektarimiz qayta ishlash korxonalarimiz o'zlarini xomashyo <laughs> bazalari uchun yetishtirgan ekayotgan uzum hisoblanadi birinchi navbatda imtiyozli kreditlar ajratib berilyapti prezidentimizni ikki ming yigirma birinchi yildagi ellik nol sonli qarorlariga asosan yuz million dollar har yilai uzumchilik uchun yo'naltiriladigan bo'ldi bu muddatlari ham tadbirkorlarimiz uchun juda qulay bo'ldi chunki o'n yil muddatga berilyapti shundan besh yil muddat imtiyozli davr hisoblanadi subsidiyalar ko'lamlari kengaydi uh -huh. buning natijasida ana shu aytib o'tganimdek oxirgi uch yil davomida sakson uh olti -huh. ming gektar maydonda yangi uzumzorlar barpo etildi va shuni ichidan yigirma yetti ming gektari eski iqtisodiy samarasiz tokzorlar yangilandi bugungi kunda biz aynan bog'dorchilikka iqtisoslashtiriligan tumanlar to'g'risida gapiryapmiz avval bo'lmagan bu narsa qirq sakkizta tumanimiz prezidentimiz qarorlariga <laughs> asosan uzumchilikka ixtisoslashtirildi birinchi navbatda qirq sakkizta tumandagi viloyat hokimlarini investitsiya bo'yicha o'rinbosarlari qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosarlari va o'sha qirq sakkizta tuman hokimlarini ariq tumaniga olib borib <laughs> seminarlar <laughs> tashkil qilinib ularni tajribasi o'rgatildi undan keyin o'sha tajribasi asosida hududlarga yoyildi har bir hududga parkentdan olti e, samarqand viloyatini toyloq tumanlaridan mutaxassislar olib borilib seminarlar tashkil qildik e, prezidentimizni qarorlariga yozib qo'yilgan har bir viloyatda loyiha ofislari tashkil qilinsin deyilgan mana shu loyiha ofislarini asosiy vazifasi mana shu tadbirkorlar bilan pastkada e, ishlab ularga osha tuprog'idan kelib chiqib iqlimidan kelib chiqib nav tanlashga yordam berish qaysi yillarga ekishni tavsiya qilish keyin mana shunaqa seminarlar zamonaviy texnologiyalarni joriy qilish mana shu maqsadlarda amaliy yordam ko'rsatish vazifasi yuklatildi har bir viloyatdagi loyiha ofislarida bizning agentligimizdan bir nafardan masul mutaxassis biriktirib berildi shu bo'yicha ikki ming yigirma birinchi yil va yigirma ikkinchi yil bahor mavsumida ellik ming gektarga yaqin uzumzor maydonlari barpo etildi bugungi kunda sakson yettita uzumchilik vinochilik klasterlari faoliyatini yo'lga qo'yishdi ushbu uzumchilik klasterlarida jami yigirma ming gektar uzumchilik maydonlarini qamrab olishgan klasterlar tizimi nafaqat ularga o'sha ko'chat tayyorlashdan boshlab uni to eksport qayta ishlash eksport qilish jarayonigacha bo'lgan bosqichlarni o'z ichiga qamrab oladi ya'ni ko'chatni berib mahsulotni demak keyin o'zi qabul qilib olishi qayta ishlab demak uni katta katta miqdorlarda uzoq davlatlarga demak eksport geografiyasini kengaytirgan holda eksport qilish imkoniyatlarini ochib beryapti rahmat kattakon yuqorida mana ko'chat to'g'risia gapirdingiz bizni studiyamizda aynan shu e, mana shug'ullanuvchi mutaxassis tashrif buyurganlar chunki e, har bir mahsulotning boshlanishi uning naviga bog'liq agarda biz bugungi kundagi iqlim va tuproq sharoitlariga har tomonlama javob beradigan va bizni mintaqamizda o'zbekistonda yaxshi o'sadigan bog'dorchilik ko'chatlarini agarda biz dehqonlarga fermerlarga klasterlarga yetkazib bersak yutuqning yarmi aslida shu marhamat samarqand viloyati Jonboy tumanida uh, 2017 yilda o'sha aynan ko'chatchilik va ularni o'sha innovatsiyani joriy qilgan holatda uh, klonlangan holatda o'sha o'simliklarni bog'dorchilik sohasidagi uzumchilik sohasidagi uh, ko'chatlarni yetishtirish uh, uchun Sag Agro in vitro laboratoriyasi tashkil qilindi uh -huh. uh, bu laboratoriya bugungi kunda masalan uh, ishlab chiqarish quvvati loyihasi bo'yicha uh, yagona hisoblanadi markaziy osiyodagi yagona bo'lgan laboratoriya hisoblanadi chunki uh, yillik ishlab chiqarish quvvati o'n besh yigirma million donagacha payvandtaklar va payvandlangan ko'chatlarni ishlab mm -hmm. chiqarish quvvatiga ega bu uh, ya'ni in vitro texnologiyasi orqali aynan uzumchilik sohasida ko'chatchilikni joriy qilishning muhim ahamiyati shundan iboratki bunda masalan o'simliklarni o'sha invitro orqali ko'paytirish orqali o'simliklarning o'suvchi meristema qismidan biz dastlabki materiallarni olamiz va o'sha dastlabki olingan materiallar asosida ko'chatlar yetishtiriladi bunda o'sha o'simliklardagi virusli kasalliklardan to'liq xoli bo'ladi hmm. shuning uchun ham bu sog'lomlashtirish texnologiyasi ham deb yuritiladi ya'ni invitro texnologiyasi shu orqali demak olingan materiallar birinchidan sog'lomlashtirilgan bo'lsa ikkinchidan bu demak bir bog'ingizda aytaylik uh, ming dona ko'chat bo'ladigan bo'lsa yoki o'n ming dona ko'chatingiz bo'ladigan bo'lsa daraxtingiz bo'ladigan bo'lsa bular genetik jihatdan bir xil bo'ladi ya'ni hammasi uh, boyagi aytganday aralash holatdagi bog' emas balki standart holatdagi klonlangan holatdagi klon materiallardan iborat bo'lgan bog' bo'ladiud bunda. uh, bundan tashqari mana hozir uh, bugungi kunda o'sha uzumchilik uh, agentligi bilan birgalikda biz shunday uh, uh, yo'l uh, loyihani yo'lga qo'ydikki birgalikda masalan o'sha yevropa navlarini yoki bo'lmasa a ukraina rossiya yoki bo'lmasa turkiyadagi butun ishlab chiqarilgan o'sha navlar uh, ulardagi texnologiyalar bo'yicha bizlar uh, to'liq tashriflarni amalga oshirdik shu orqali masalan o'sha yevropadagi italiya ispaniya fransiya gollandiyada bo'lgan holatda u yerdagi so'nggi yillarda yaratilgan va bugungi kunda o'sha dunyo bozorida vinochilik sohasida ham yoki bo'lmasa o'sha nima deymiz iste'mol uchun olinadigan uzum navlarini ham o'rganganimizda aynan bizani tuproq iqlim sharoitlarimizga moslashtirilgan uh, navlarni tanlagan holatda ularni demak o'zbekiston uh, sharoitida yetishtirish bo'yicha ko'chatchiligini boshladik ha albatta buning uchun ya'ni bilamizki bizlarda o'zbekiston uh, hududi ya'ni uh, uzumning eng muhim muammosi bu filaksera zarar kunandasi bor ya'ni ildiz qismidan boshlab agar bu zarar beradigan bo'lsa butun minglab gektar bog'larni yani, butunlay qurishiga sabab bo'ladi mana shuning uchun ham o'zbekistonga bilamizki o'sha uzum ko'chatlarini qalamchalarni olib kelish mumkin emas ya'ni karantin jihatdan cheklovlar mavjud shu orqali bizlar bugungi kunda o'sha filakda xoli hudud sifatida ham butun dunyo bo'yicha ham bilinadi ya'ni xoli hudud hisoblanamiz biz nima qilyapmiz endi yangi bu degani biz butunlay butun dunyo bo'yicha yaratilgan yangi navlardan xoli <hola> bo'lamiz degan hudud emasda endi shuning uchun ham buning uchun mana masalan invitro holatda o'sha o'simliklarning o'suv qismlaridan material olinib uni klonlangan holatda steril holatda maxsus idishlarda ya'ni bonkalarda uni o'zbekistonga olib kirish mumkin mana shuning uchun ham biz masalan ispaniyadagi o'sha pravedo kompaniyasi bilan shartnoma qilgan holatda mana kelasi haftaga ke nasib bo'lsa bizani navlarimiz kirib keladi yigirma sakkiz xil ya'ni invitro holatda bonkalarda maxsus sterillangan holat bankalarda olib kelinadi ularni soni ham ko'p emas masalan har bitta navdan aytaylik besh yuz dona invitro material keladi lekin biz ularni har birini o'sha invitroda klonlash orqali masalan har bir materialni o'zidan bir yil davomida undan yuz minglab millionlab ko'chat chiqarish mumkin undan tashqari ham hozirgi kunda mavjud o'zbekistondagi navlarni klonlashni yo'lga qo'ydik ya'ni stril materiallarini va hozirgi kunda qo'limizda mana shu materiallar bilan birgalikda ellikdan ortiq yangi navlar bor undan tashqari yana bir yo'nalishni biz yo'lga qo'ydik ya'ni payvandlangan ko'chatlardan uzum bog'larini barpo qilish bizani hozirgi kundagi asosiy bog'larimizga e'tibor beradigan bo'lsak bu payvandlangan holatda emas o'sha navlarimiz aytaylik husaynimi husayni o'zining ildizida rivojlanyapti hmm. yoki xasaynimi yoki aytaylik o'sha rizamatmi o'zini ildizida rivojlanyaptida hmm. bog'dorchilik sohasida bundan уzе deyarli voz kechib bo'lindi uzumchilik sohasida endi biz hozirgi kunda beshta o'sha olib kelayotgan navlarimizni orasida payvantaklar bor bu payvantaklar ba'zilari aytaylik o'sha e, tuproqning e, kalsiyli yoki sho'rlangan hududlariga moslashgan ba'zi navlari bor aytaylik nisbatan yuqori minus aytaylik 25-28 gradus sovuqqa moslashgan ba'zi navlari bor aytaylik juda kuchli to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladigan quyosh urushi yoki bo'lmasa e, bakterial zamburug' kasalliklarga bardoshliligi yuqori mana shu payvantaklarni bizlar rayonlashtirish orqali va o'sha kasalliklarga zararkunandalarga e'tibor bergan holatda o'shanga payvandlab tayyor ko'cha chiqaramiz masalan hosildorlik bo'yicha ham aytadigan bo'lsak 1 gektar maydondan misol uchun ellik tonna hosil olayotgan bo'lsa payvandlangan dalalarda bu 100 tonnadan ziyod bo'ladi дajе 120 tonnagacha hosildorlikni oshirish mumkin endi savol bugungi kunda agarda e, fermer xo'jaliklari klasterlar murojaat qiladigan bo'lsa imkoniyat yetarlimi payvandlangan yangi ko'chatlar bilan ularni ta'minlashga yangicha nav va yangicha bugun mana yani, yevropadan kirib kelyapti deyapmiz -ke, ularni ham taqdim etishga tayyormizmi albatta endi bizani eng asosiy kamchiligimiz shunaqaki o'sha nima deymiz endi madaniyat, bog'dorchilik madaniyati oshib boryapti buni buning uchun endi hamma unday deb fikrlab bo'lmaydi lekin asosiy o'sha bog'dorchilik sohasida bog' qilmoqchi bo'lgan tadbirkor tashabbuskorlarimiz erta bahor bog' qilayotgan paytda ular ko'chat masalasida o'ylab qolishadi-da, va murojaat qilib boshlashadi bu butunlay noto'g'ri masalan yevropadan ham masalan o'zimiz bog' qilganimizda ham 1 yil oldin zakaz qilamiz shundagina bizlarga buyurtma qilsakgina u bizlarga tayyorlab beradi xuddi shunday bizlarga ham qachonki beriladigan maydonni aytadigan bo'lsa aytaylik qaysi viloyat qaysi tuman ana o'sha tumanni mana shu tumanda mana shu viloyatda yetishtirmoqchiman demak bizani o'sha bog'bon degan agrokompleks majmuasini hosil qildik ya'ni jonboy tumanida u yerda nafaqat ko'chatchilik u yerda aytaylik o'sha tuproqni analiz qiladigan laboratoriya barpo qilindi o'sha uh, to'liq o'sha agronomlik konsultatsiyalarini beradigan markaz tashkil qilindi tomchilatib sug'orish sistemalari uchun markaz tashkil Ha, и masalan bir aytaylik bir bog'bon uchun nima kerak bo'ladigan bo'lsa hmm. qaychidan tortib traktorgacha hamma narsa jamlandi u yerga qaychidan tortib traktorgacha bo'lgan endi keladi masalan aytaylik mana shu tuman mana shu viloyatda o'sha tumanning o'sha belgilangan konturidan biz o'zimiz tuproq namunalarini olamiz va o'sha tumanning o'sha viloyatning 10 yillik oxirgi iqlim ko'rsatkichlarini o'shanga qarab bizlar aytamizki bizda mana shuni 50 xil nav bor payvantak 5 xil bor <laughs> 5 xil payvantak bor o'sha 5 xil payvantak avvalo payvantak tanlanadi tuproq sharoitiga qarab tuprog'i sho'rlanganmi yoki bo'lmasa kalsiy miqdori ko'pmi aytaylik sulfatlar ko'pmi qaysi nima xlorli sho'rlanish bormi yoki bo'lmasa tuproqdagi o'sha mexanik ta zichligi yuqorimi yoki qumlik tuproqmi undagi aytaylik nematoda zarar zararumuman hamma tomonlama o'rganilib shunga qarab avvalo payvand payvandtak tanlanadi iqlim sharoitiga qarab payvand ust tanlanadi shu orqali demak biz har bir hududga bizlar o'zimizni e, mutaxassislarimiz borib aytiladiki mana sanga 6 oydan keyin minimum eng kamida masalan 6 oy oldin buyurtma berilishi kerak 6 oy oldin bizlar uni iqilim sharoitlarini tuproqini o'rganganimizdan keyin sizga aytamizki mana shu mana shu mana shu navlarni siz ekishingiz mumkin aslida sohaga yangicha yondashuv bilan birgalikda yangicha ilmiy qarashlar ham kirib kelayotganligi mana biz hozir eshitdik endi o'z navbatida savol biz bugun kunda fermerlarni umuman shu ko'chatni olib ekadigan va foyda ko'raman deb murojaat qilganlarni hammasini har tomonlama qo'llab quvvatlashga va ularga yuqorida mana aytildi eng kamida 6 oy avval murojaat qilish kerak deb shu kabi yo'nalish berishga tayyormizmi Ya'ni kim subsidiyalar yoki qandaydir bormi ularga yordam yo'nalishlari dilshod oxirgi yillarda mana shu uzumchilikda yunochilikni rivojlantirish bo'yicha aynan bularni o'sha sohani rivojlantirishda moliyaviy manbasi masalasi yuzasidan bir beshta prezident farmoni qarorlari qabul qilingan oxirgi uch yil ichida bu soha davlat siyosati darajasiga ko'tarilyapti bundan hozirgi kunda o'sha agentligimizda vinochilikni rivojlantirish jamg'armasi tashkil qilingan bu jamg'arma shu ilyos akaga o'xshagan tadbirkorlarni qo'llab quvvatlash ularga moliyaviy ko'mak berish maqsadida faoliyatini yuritadi jumladan bularga ham biz bu yil uch yarim milliard hozirgi aytib o'tgan laboratoriyasini moliyalashtirish uchun ajratganmiz umuman o'n ikki milliardlik loyiha edi bular birinchi kredit ajratish masalasi qarz ajratish maqsadli kam foizli uzoq yillarga mo'ljallangan ikkinchi yo'nalishimiz subsidiyalash ya'ni o'sha tadbirkorlar tomonidan amalga oshirilgan shu mana shu loyihalarni amalga oshirishda qilingan xarajatlarni bir qismini qoplab berish masalasida Xo'p, bu a, boyagi yuqorida aytib o'tgan 4-5 ta qaror farmonlar bilan mana shu kreditlash masalasida jahon bankini qishloq xo'jaligini modernizatsiya qilish loyihasi doirasida 100 million aqsh mm -hmm. dollari har yili ajratib boriladi bu kreditlash masalasida keyin subsidiyalash masalasida davlat byudjetidan har yili 100 milliard so'm bizga mablag' ajratiladi Uh, bu ikkita uh, kredit bilan subsidiyani bir biriga bog'laydigan joyini gapiradigan bo'lsak uh, bu karuselga o'xshagan narsada u mm ham uzoq uh, yil o'zini qoplaydigan biznes buni yurg'izdirishimiz uchun boshida biz qarz berishimiz kerak u uh, mm -hmm. keyin u qarz bilan ishini boshlagandan keyin qilgan xarajatlarni bir qismini subsidiya tariqasida qoplab beramiz shu nuqtai nazardan bu tadbirkor bemalol oyoqqa turib o'zini keyingi faoliyatini davom ettirishiga juda katta zamin yaratadi. bugungi kungacha 150 milliard mablag' ajratildi shundan sanoat korxonalarini biz hamkasbimiz aytib o'tganday eksportga mo'ljallangan mahsulotlarini zaxirasini yaratish uchun chunki qancha uzoq yil saqlansa shuncha narxi baland bo'ladi u ko'proq daromad da olishi mumkin bunday faoliyatni olib borish uchun hozirgunda tijorat bankidan kredit oladigan bo'lsa kamida yigirma tire yigirma besh foizda mana shu sohada bu tadbirkorlarimizga moliyaviy ko'mak berish maqsadida biz jamg'armamiz hozir shu boyagi aytib o'tganimdek shu karyoi biz kredit beryapmiz arzon foiz stavkada keyin loyihasini tugatyapti uni keyin biz subsidiya beryapmiz shu bilan tadbirkor oyqqa turib ketyapti subsidiyaga keladigan bo'lsak oxirgi shu ikki yil ichida sakson milliard subsidiya berdik hmm. bir yuz ellik milliard kredit sakson milliard subsidiya endi bir yuz ellik milliardni kredit tarqizida bergan bo'lsak endi bu sakson milliard uni bir bo'lagi hali bu bir yuz ellik milliard uchun kamida yana shuncha subsidiya mo'ljallangan bizar mana shu imtiyozi yetti yarim foizdan beramiz yetti yilgacha besh yillik imtiyozli davr bilan faqat <fasur> foiz to'laydi kirib olguncha dalaga kirganingizda nishonasidan tortib o'zini quvvati darajasiga yetib olguncha hosil <fasur> berish har bitta bosqichda jamg'armadan moliyalashtiriladi misol uchun tomchilab sug'orish texnologiyasi qiladi tomchilab sug'orish texnologiyasiga ham subsidiya beramiz. bazaviy 8 million so'mdan endi olis hududlar bor elektr energiya yetmagan hududlar bor ularga muqobil elektr energiya quyoshdan shamoldan elektr energiya oladigan stansiyalar quradigan bo'lsa unga 100 million so'mgacha subsidiya beramiz Xo'p, endi eksport masalasiga keladigan bo'lsak mana shu tadbirkorlarimiz tabiiy vino konyak mahsulotini eksport qiladigan bo'lsa har bir litriga 5000 ming so'mdan jamg'armaidan subsidiya beriladi bu yilni o'zida 3 milliard 300 million so'm mana shu yo'nalishda subsidiya berdik bu tadbirkorni eksportga mo'ljallangan mahsulotlarni ishlab chiqarishga uni sifatini yaxshilash uchun qo'shimcha stimul yaratadi shohabbos aka mana eshitdik bu eksport ko'rsatkichlarining oshishiga sabab va omil bo'la olyaptimi albatta eksport ko'rsatkichlari albatta raqamlarga borib taqaladi bugungi kundagi yutug'imizni ko'lamini tushuntirish uchun ko'p yil bo'lmagan ikki uch yillik tarixga nazar solsak agentlini faoliyatiga mana ikki ming yigirmanchi yildan beri faoliyat yuritib kelayotgan bo'lsa ikki ming o'n to'qqizinchi yilda eksport salohiyatimiz yigirma uch million dollarni tashkil etgan tasavvur qiling soha umumiy uzumchilik va vinochilik yigirma uch million dollar mahsulotlar eksportga qaratilgan ikki ming yigirmanchi yilda bu ko'rsatkich o'ttiz to'qqiz millionga yetdi yil yakuni bo'yicha ikki ming yigirma birinchi yilda ellik olti butun o'nda sakkiz millionga ko'tarildi va joriy yilni to'qqiz oy yakuni bilan xudo xohlasa to'qson million dollarni tashkil etmoqda bu pandemiya va pandemiyadan so'ng davrlarni hisobga olgan olgan holatda O'sish temp dinamikasi o'rtacha 50-60 foizni tashkil qilmoqda 90 million albatta Aynan aynan mana shu imkoniyatlarni agentlik tashkil etayotganda prezident rahbarimiz ko'ra bilganlari uchun aynan mana shu o'sish dinamikasi juda yuqori soha bo'lgani uchun katta e'tibor qaratildi va boya yuqorida ta'kidlangandek bu hammasi agentlik tomonidan yuritilayotgan siyosat kompleks dastur boshidan tortib oxirigacha ya'ni uzumzorlarni yetishtirish qayta ishlash tayyor mahsulot qilish va uni eksportga sotish va eksportga sotishda ham soha korxonalarini qo'llab quvvatlash maqsadida prezidentimizni tashabbuslari bilan agentlik aynan ishlab chiqqan tizim ya'ni eksport qilingan har bir litr tabiiy vino va brendi mahsulotlari uchun davlat byudjetidan besh ming so'mdan subsidiya ya'ni qaytarib olinmaslik sharti bilan beriladigan pul ajratib berilmoqda qaytarib olinmaydi qaytarib olinmaydi subsidiya 'h ha bu sohada aynan eksportyorlarni daromadlilik koeffitsientiga yuqori ta'sir qiladi tasavvur qiling bir tayyor mahsulot eksport uchun o'rtacha jahon bozorida ikki dollarni tashkil etsa Uh, agentlik tomonidan berilayotgan besh uh, ming so'm uh, dollar ekvivalentida nol besh sentni tashkil qiladi bu o'rtacha eksportga aynan raqobatbardoshliligi yuqori bo'lishi uchun soha korxonasi rentabelnosi imkon qadar kam qo'yishga harakat qiladi ya'ni yigirma foiz deylik qirq sent dollar sent daromadlilik qilsa davlat tomonidan ustiga qo'shimcha yana nol besh sent uh, subsidiya tariqasida Uh, berilgandan keyin uni iqtisodiy rentabelnosti qirq foizdan uz to'qson foizga o'z o'zidan ko'tariladi raqobatga kirisha oladi o'shaa raqobatga kirisha oladi uni daromadliligi yuqori bo'ladi bundan tashqari yana bir uh, umumiy makro iqtisodiy ko'rsatkichda uh, davlatimiz rahbari olib borayotgan siyosatlardan yana bir uh, namunalardan biri bu eksportga yuklayotgan ya'ni chet el qo'shni davlatlarga eksport qilayotgan uh, soha korxonalari logistika xarajatlarini ellik foizigacha davlat byudjetidan yevropa mamlakatlariga yetmish foizigacha bo'lgan logistika xarajatlarini uh, eksportni rag'batlantirish agentligi ya'ni investitsiya va tashqi savdo vazirligi huzurida joylashgan uh, eksportni rag'batlantirish agentligi yo'lkira xarajatlarini qoplab bermoqda hmm. bu aynan o'zbekistondagi uh, logistika tizimini rivojlanishiga ro soha korxonalarini ishlatgan yo'lkira xarajatlarini ellik foizgacha bo'lgan qismini yoki yetmish foizgacha bo'lgan qismini qaytarish soha korxonalarini boshqa raqobatchilarga nisbatan arzonroq mahsulot yetkazib berish yoki daromadlilik o'sish dinamikasi soha korxonasini foydalilik ko'rsatkichini keskin oshirishiga sabab bo'ldi buni natijasida aynan mana shularni natijasida sohada yillik o'sish o'rtacha ellik oltmish foizni tashkil qilmoqda shahobbo'sa aka bizda mutaxassis bor agarda mana hozir yuqoridagi fikrlaringizni biz aynan bularni o'zlaridan eshitamiz sababi korxonani o'zida bo'layotgan modernizatsiya va yangi navlarni ustida ishlash ya'niki mahsulotni turini ko'paytirish bo'yicha gap ketyapti va eksportga yo'naltirilayditgan mahsulotlar nafaqat eksport ichki bozorga ham tashqi bozorga ham yangi yangi rusumdagi materiallarni ya'niki mahsulotlarni tayyorlash imkonini berishi ham mumkin shunday emasmi ko'p davlatlarga eksport qilamiz mana prezidentimiz ana shu ko'p sohaga taalluqli qarorlardan keyin eksport salohiyatimiz yildan yilga oshib bormoqda mana bu yili shu yil boshidan beri to'qqiz oy ichida o'n ikki million dollarlik eksport qildik hozir sizning korxonangiz bitta bizani korxona o'n ikki million urush kattada yana bizaga mana davlat tomonidan shu eksport qilganimizni hisobidan ikki milliarddan oshiq subsidiya ajratib berildi korxonaga yildan yilga mana eksport salohiyatimiz oshib bormoqda juda ko'p yana kontraktlar qilyapmiz mana hozir shu eksport ko'p bo'layotgani sababli yana kerakli asbob uskunalar olib kelib qo'yyopmiz ha yangi texnologiyalar kirib kelyapti yangi texnologiyalarni olib kelib talab qanday talab kuchayayotgani sababli asbob uskunalarni olib kelib o'rnatyapmiz mana shu kunda hozir juda katta bir оборуovanие qo'ydik shu 2-3 kun ichida ishga tushib ketadi bu ham eksport geografiyasi kengayyaptimi bir ikkita mamlakat emas bir nechta bo'lyaptimi ma? mana hozir shu kunlarda biza rossiyaga qozog'istonga mongoliyaga yevropa davlatlariga koreyaga даже germaniyaga ham eksport qilyapmiz ho'p mana shu eksportlar zamirida shoh abbos aka biron bir tashkilot e'tirof etgandir o'zbekiston mahsulotlari mana bunisi bilan alohida ahamiyat kasb etadi yoki ularni misol uchun sifati bunday ekan deb ya'ni ya'nikim xalqaro munosabatlarda bizni o'rnimiz ham e'tirof etilyaptimi albatta e'tirof yuzasidan ta'kidlash joizki aynan sifat darajasida bizning mahsulotlarimiz aslida qanday darajada turadi -da degan savolga mana shu xalqaro darajada o'tkaziladigan ko'rgazma va yarmarkalar doirasida tanlovlar tashkil etiladi hmm. aynan mana yil boshida tashkil qilingan rossiyanig moskva shahrida proexpo xalqaro ko'rgazmasi huzurida eng en yaxshi mahsulot va eng sifatli mahsulot tanlovi o'tkazildi va u tanlov mahsulot namunalarini ko'rsatmagan holatda ya'ni слепая degustatsiya deyiladi mahsulotni ko'rsatmagan holatda sifatini baholash tanlovi o'tkazildi nima deb o'ylaysiz qatnashgan ko'plab mdh davlatlari hattoki yevropadan kelgan namunalar ichida surxondaryoning aynan sulton sharbati tashkilotini mahsuloti birinchi o'rinni egalladi ne ko'z bilan ko'raylik pardalar ochilganda eng sifatli mahsulot eng yaxshi mahsulot deb komissiya a'zolari tomonidan e'tirof qilingan mahsulot bu O'zbekistonning milliy tabiiy vinolari bo'lib chiqdi sifat darajasida aynan milliy mahsulotni birinchi o'rinni egallashi bu xalqaro darajadagi distribyutorlar importyorlar o'rtasida keng e'tirof qilinadi aynan mana shunday ko'rgazmalar natijasida soha korxonalari tayyor mahsulotga yangi qo'shimcha eksport shartnomalar imzolashga muvaffaq bo'ladilar mana qayerda shoh abbos aka o'zimizni ko'rsatishimiz kerak mana qanday maydonlarga chiqishimiz kerak bu faqatgina bitta davlatga bog'liq emas bu yevropaga chiqishimiz kerak biz bu yerda ko'p gapirishimiz mumkin yangi navlar ixtiro qilyapmiz yangicha qarashlar bo'lyapti pul beryapmiz deyishimiz mumkin hammasi lekin bizga beriladigan baho mana shu kabi jahon arenalarida mahsulotni namoyish qilamiz marhamat tatib ko'ring yeb ko'ring ana shu sifatiga berilgan baho butun qilinayotgan ishni asl mohiyatini ochib beradi davlatimiz rahbari tomonidan qilinayotgan e'tibor nima uchun aynan shundayligini ham mana bu kabi e'tiroflarda bilamiz lekin har bir narsa moliyalashtirilish nuqtai nazaridan fanni jalb qilmasdan iloji yo'q akmal aka to'g'rimi eng asosiy narsa bu yerda innovatsiya deymizmi yangicha qarash deymizmi invitro deymizmi olimlar va ilmiy salohiyat albatta birinchi o'rinda turadi albatta bugungi kunda agentligimiz tomonidan bevosita ilmiy muassasalar bilan o'zbekiston hududida joylashgan ilmiy muassasa va ilmiy tadqiqot institutlari bilan qolaversa xorijiy davlatlarda o'sha yevropada sanab o'tilgan davlatlar turkiya davlatlarini ilmiy tadqiqot institutlari bilan ah, hamkorlik aloqalarini o'rnatganmiz jumladan o'zbekiston respublikasi fanlar akademiyasi huzuridagi ge, genomika va bioinformatika markazi bilan birgalikda xo'jalik qimmatli xo'jalik belgilariga ega bo'lgan yangi gibrid avlodlarni yaratish bo'yicha qolaversa uzumni dnk pasportlarini yaratish bo'yicha ham mm -hmm. e, loyihalar taqdim qilinib bizlar tomonimizdan bu sohada ham bu yo'nalishlarda ham moliyalashtirish e, ishlari ya'ni yanada o'sha rag'batlantirish ishlari olib borilyapti ya'ni bu mm -hmm. buning natijasida albatta e, bizlar oldimizga qo'yayotgan maqsadga to'g'ri yo'nalishda e, to'g'ri qadam bosishimizga zamin yaratib bermoqda ana shu yo'naltirilgan moliyalarning o'z navbatida fan kishlariga yetib borayotganligi va uning ustida jadal ish olib borayotganligini mutaxassisdan esitsak menimcha to'g'ri bo'ladi e, bugungi kundagi ishlar qay tarzda amalga oshirilyapti e, oxirgi oh, yillarda umuman prezidentimiz tomonidan fanga juda katta e'tibor beryaptilar umuman har bir yo'nalishda har bir mana real sektorni oladigan bo'lsak real sektorda ilm bilan ya'ni taraqqiyot yo'li bilan e, natijalarga erish mumkin degan masala qo'yilyapti va Ma, endi markazimiza o'zi ilgari biz paxtachilik bilan shug'ullanardik oxirgi mana to'rt yil besh yilda mana shu uzumchilik yo'nalishida ham ishlab boshladik e, birinchi katta ish qilgan ishlarimizdan bittasi o'zbekistonda e, bor bo'lgan butun katta germplazma kolleksiya deyiladi mana shu kolleksiyani e, molekulyar xarakterizatsiya qildik hmm. va hozirgi kunda o'zbekistonda uch yuzdan ortiq navlarni mana tojikiston navlari turkmaniston navlarini hammasini yeah, markaziy osiyo navlari to'g'risida gap ketyapti markaziy osiyo davlatlarini yana bizda kolleksiyamizda yevropa davlatlari navlari ham bor mana shu navlarni molekulyar jihatdan kelib chiqishi va ularni molekulyar markerlar bilan tavsifini berdik va buni asosida bizda platforma paydo bo'ldi hozirgi kunda o'zbekistonda -da, davlat reyestriga kirgan uzumlarni molekulyar pasportini qilib bera olamiz oh. mana hozir agentlik bilan Bula, uh, hamkorlikda bular o'sha navlarni hammasini taqdim etishadi va biz har bir navga molekulyar pasport qilib beramiz bu nima beradi bu birinchidan eksport salohiyatini oshiradi sababi ayniqsa rivojlangan davlatlarda hozirgi kunda import qilayotgan mahsulotlarga talab qo'yilyaptiki uh, molekulyar pasporti bo'lishi kerak albatta si si? bo'lishi shart shart uh, bu misolda mana uh, anor bilan ishlaganimizda koreyaga eksport qilishdi farg'onada quvadan anor eksport qilishdi o'sha yerda so'rashdi molekulyar pasporti bor biz zudlik bilan pasport qilib berguvdik o'sha quvada juda katta eksport salohiyati oshdi ikkinchi yo'nalishimiz mana uh, biza uzumchilik sohasiga kirib kelishimiz sababi boya masalalar ko'tarildi shu masalalaki nav masalasi oxirgi yillarda oxirgi o'ttiz yil ichida umuman nav yaratish juda kam bo'lgan bir ikkita navlar yaratildi o'zimizni navlar bunga sabab bitta navni yaratish uchun qirq yil yil vaqt ketadi to'ppa to'g'ri buni endi innovatsion yo'l yo'llanma orqali biz nima qilishimiz mumkin nav qisqartirishimiz mumkin mana hozirgi kunda o'zbekiston xo'raki uzumlari jahon bozorida ozgina eksport salohiyati tusha boshladi sababi jahon bozorlarida danaksiz uzumga e'tibor berilib danaksiz uzum marketlarda danaksiz uzum ketyapti bizni uzumlarimiz zo'r toifamiz mana rizamat yo boshqa uzumlar mana kattaqo'rg'on uzum e, samarqanddagi uzumlarimiz zo'r lekin danagi bilan farq qilgani uchun biz oldimizga ma, maqsad qilib qo'ydik mana shu yangi texnologiya ya'ni markalar yordamida hozirgi kunda e, tezlik bilan yangi navlarni yaratishimiz kerak ya'ni danaksiz demoqchisiz danaksiz uzum shu mahalliy navlarni danaksizga o'tkazish shu yo'nalishda ishlayapmiz bu yerda <small> uh, uh, markazimizda zudlik bilan koreya davlatiga uh, stajirovkaga jo'natdik uh, xodimimiz borib tezlikda borib o'rganib keldi va uh, mana o'zimizda embrares degan texnologiyani yo'lga qo'ydi mana shu embrares texnologiyasi buni qisqacha aytadigan bo'lsam uh, ilgari otalik sifatida danaksiz uzumni olinardi onalik sifatida danakli uzum olinib chachishtirilardi Uh, bu faqat danakli uzumni yaxshilashga olib kelardida masalan rizamat navi mana olinishi shunaqa olingan parkent navi bilan chachhtirilgand rizamat navi olingan mana shunaqa qilib olinardi endi hozir biz teskarisi ya'ni uh, onalik sifatida danaksiz qishmish navini olib turib otalik sifatida toifa rizamat navlarini chachtiryapmizda ular avlod bermaydi o'zi an'anaviy usulda avlod bermaydi ilm orqali biz buni avlod beradigan qilyapmiz ya'ni mrs deydi embrionni tiklab olinadi va mana shu tiklash natijasida mana shu texnologiya bilan danaksiz uzum olishni sirini bilib oldik va mana shu yo'nalishda hozir rivojlantirishlar lar olib boryapmiz bunda mana uzumchilik rivojlantirish agentligini hissasi ham bor shu agentlik bilan hamkorlikda ishlayapmiz bundan tashqari mana yaqinda umuman o'simlikshunos o'simliklar hayvonlar odamlarni ham genomlari to'liq o'qilyapti juda qiziq masala bor bu fundamental masala bu nimaga kerak bu marketing uchun kerak ko'p sporlar ketadi shu uzumni kelib chiqishi qayerda asli kelib chiqishi qayerdan degan masala qo'yilgani yevropa albatta o'zini aytadi fransiya birinchi bo'lib qo'l a... ko'taradi bizda uzum deydi qda kelib chiqqan degan masalalar ko'tariladi o'shaning uchun hozir biza o'sha tadqiqotlarni boshladik kolleksiyamizdan bir o'n uchta uch xil toifadagi uzum ya'ni kishmishbob uzum tanakli xo'rak uzum va vinobob uzumlarni o'zimizdan chiqqan qadimgi uzumlarni olib shularni genomini o'qiyapmiz bunda rossiya federatsiyasini kurchatov ilmiy markazi bilan hamkorlikda ishlayapmiz hozirgi kunda o'n uchta genom o'qildi shundan uchta genomi to'liq tahlil qilib bo'lindi va bitta genomni xalqaro bazaga ya'ni butun jahon ko'radigan bazaga taqdim etdik mana parkent nai uzumini qo'ydik bu nima beradi bu kelajakda mana shu uzumlarimizni kelib chiqishini biz tahlil qilib bera olamiz adimiy bu qadimiyligini bu yani ya'ni turizmni ham rivojlantirishga olib keladi <laughs> uzum eksportini ham rivjlani gastronomik turizm rivojlanadi <laughs> <laughs> bundan tashqari sifatli belgilarni ham biza seleksionerlar uchun katta qo'llanma bo'la boshlaydi kelajakda mana shunaqa yo'nalishda ishlarimizni rivojlantirish maqsadida olib borlmoqda rahmat kattakon mana yani yuqorida fikrlashib olyapmiz bugungi kunda ishlar jadal rivoj topyapti bu ham bo'ladigan bo'lsa jahon arenalarida albatta bizni qadimiy e, an'analarimizni yangicha talqinda taqdim etish o'zbekiston nomini nafaqat bitta sohaga bog'lab bir necha ko'p vektorlik yo'nalishlarda biz faoliyat yuritayotganimizani ilm fank ishlari bir daqiqa bo'lsa ham to'xtamasdan aynan zaminimizga mos va xos bo'lgan yangi ko'chatlarni urug'larni har tomonlama moslashtirib taklif etayotganligi va buning natijasida eksport salohiyati ham oshyapti sanoat korxonalari ham quvvatlari oshib boryapti va har tomonlama tadbirkorlarga qulaylik yaratilayotganligini guvohi bo'lib turibmiz xayrli bo'lsin eng asosiysi bugun biz ham tadbirkorga ham fermer va klasterga har tomonlama maslahatchimiz avvalgidek nazoratchi emas biz kelgan vaziyatdagi vazifani masalani yechimiga mas'ulmiz shuning uchun ham albatta biz xalqning xizmatida turibmiz mana shuni unutmayapmiz va shu yo'lda jadal harakat qilyapmiz sog' omon bo'ling biz yana uchrashamiz ayni pichiqichik davrda turibmiz qilayotgan har bir harakat xayrli va o'zimizni ertamizga xizmat qiluvchi bo'lsin sog' bo'ling